Xolis reklama. Xolis reklama. Mabodoga срочный santexnika ishingiz chiqsa, internet qilib yurmang. Mana polvonlar turishini ko'ryapsizmi? Polvonlarni, jigarlarni. Bunisini qarang, buni qarang. Bu Bahodir Jalol соперник i bu. Onamiz bor ekan. O'zbekiston bayroqlarini mana shu odam yasab bergan. Shunday jomini kelasiz круг iga, yigitlar zo'r. Kelasiz, pulini gaplashasiz, olib ketasiz. Ha. Borsam bu yerda cho'tka Qayerdan? beraman. Qashqadaryo. Qashqadaryodan Ha. Surxondaryoga enangni ko'rib ketar bo'ldik laylo deydi-ku. Короче, o'zimizda jaydari bachchalar shu yerga Shunday. kelasiz. Qashqadaryo, Surxondaryo, vodiy Samarqand, hammasi mana shu yerda bor yigitlar, qizlar. Qizlar yo'q. Ko'rsatib qo'ydim mana sizlarga. Fasad ishlarimiz ham travin. Ha, любой. Kelasiz. Срочно kerakmi? Internetda hammasi qimmat. Shu yerga kelasizlar, narxlarda bolalar tayyor. Hammasini ko'rsatib ketdi.